Ana Alisher rahmat gap so'z yo'q. Muxlislarim borgan sari har qanday narsalar ko'tarib kelishyapti. Alloh rozi bo'lsin Alisher, kasbingizga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilganmisiz, Alloh taolo niyatingiz yetsin. Kasbingizga balla baxtiga sog' bo'lib yuravering. Balla vaqtini ko'ring. Mana shunchalik bitta ko'k xonimiz Qozog'istondan suniy dimasini olib keldi. Hali buni plastikini keyin bittalar bakal olib berdi. Buni o'zi endi Alisher Rossiyada turgan joyda qani nima beryapti ki? Men ko'raman endi. Borgan sari muxlislar ko'payapti. Mana Alisher keldim uylaringa. Ey gap yo'q amalekim. Ey gap so'z yo'q amalekim. Ey dahshat yo'q dahshati. Bu kattalar tippadan ko'ryapman ekan. Nalinda Alisher. Ey gap yo'q gap yo'q. Rahmat rahmat gap so'z. Mana shunchalik hurmat qilib Rossiyalardan shu ukam olib kelib berishibdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana bo'rab borgan sari mana muxlislarim videolarini ko'rib har xil narsalar olib kelyapti. Aka telefoningizga pulim yo'q, pulimni tushirmanglar. Mani videomni ko'ringlar, mani videom yoqsa men sizlardan shuni xursand bo'laman. Mana shunchalik xursand bo'la Alisher, shunchalik rahmat berib yuboribdi. Safari beqatar bo'lsin. Allohim panohiga olsin. Mana shunchalik kattalarni o'g'ilchingiz maladi, shunchalik boqib oyaga kattalarga don suvlarni beryapti ekan, zakonni qarashyapti ekan. Gap yo'q, omadini bersin, sog' bo'lsin, hech ham kasal bo'lmasin kattalar. Ko'payorsin. Rahmat Alisher, sog' bo'linglar. Bo'g'ilishlarim hammasiga rahmat, sog' bo'lsin.